Bu samimiy qizaloq 1984 yil 9 sentyabrda Toshkent shahrida tug'ilgan. Yoshligidan juda xushchaqchaq va quvnoq qiz edi. Ota-onasi ijodkor bo'lgani sababli uydan san'atkorlar hech ham aramagan va bunday mashhur insonlar orasida voyaga yetgan o'smir qiz kelajakda san'atkor bo'lishga ahd qiladi. Farzandining bu orzulardan xabar topgan ona uni 14 yoshidan boshlab O'zbek film kinostudiyasida o'tkaziladigan kastinglarga muntazam olib boradi. Va bir qancha urinishlardan so'ng bu qat'iyatli inson kinofilmlarda epizodik rollar ijro eta boshlaydi. Maqsad sari doim olg'a intiladigan tirishqoq qiz rejissyorlarning maslahatlarini olib, o'zidagi ba'zi bir kamchiliklarni tuzatib, keyinchalik kattaroq rollarda ham o'ynaydi. Kino san'atiga qiziqishi kuchli bo'lishiga qaramay, dastavval sharqshunoslik institutiga o'qishga kiradi. Talabalik davrida ham kinofilmlarda muntazam suratga tusha boshlaydi. Va kino uning taqdiri ekanligini anglab, 2012 yil O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutining rejissyorlik bo'limiga 2 mutaxassislik bo'yicha o'qishga kiradi. Bugungi kunga qadar mahoratli aktrisa 30 dan ortiq filmlarda suratga tushgan. Kinofilmlarda yaratgan va yaratayotgan katta va kichik obrazlari tomoshabin e'tibordan chetda qolmayapti. Devona, Egzaklar, Niqob, Shabbona, Xiyonat, Kechikkan hayot, Faryod, Uqubat, Jasur, Aldangan ayol, Gumrohlar, Baron kabi filmlarda turli xarakterdagi obrazlarni ta'sirli va ishonarli tarzda ijro etgan. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining bugungi mehmoni mahoratli aktrisa Jamila G'ofurova. Jamila xon, siz sharqshunoslik institutida tahsil olgansiz. Bilasizmi, meni nima hayratga soldi? Aktrisalikka bo'lgan tug'ma qobiliyatingiz. Chunki siz ba'zan, agar aksariyat hollarda deb aytmasak, salbiy rollarni ijro etasiz. Bu esa ijobiy rolga qaraganda juda murakkab hisoblanadi. Ayting-chi, tug'ma qobiliyatingizdan qoniqyapsizmi yoki biror kimga shogirdlikka tushganmisiz? Har bitta san'atkorda o'zi agar Xudo tarafdan berilgan bu tug'ma qobiliyat bo'lsa, bu yaxshi. Lekin men haligacha o'zim ustimdan ishlayapman. Aktyor o'z ustida ishlash degan kitoblar chiqqan, men Stanislavskiy kitoblari bor. Men haligacha shularni o'qib turaman. Men hali bilmaydigan, hali o'yna olmaydigan rollarim, hali ishlarim juda ham ko'p. Yana shuni bilamanki, siz O'zbek kino milliy agentligi qoshida tashkil topgan kinoaktyorlar teatr studiyasida ham faoliyat yuritasiz. Ushbu teatr studiyaning spektakllarida rol ijro etasiz. Bu endi ochilgan teatr. Teatr ochish oson emas. Va teatr ochishga juda ham katta mablag' ketadi. Spektakllarimizga hozir odamlar ko'pchilik qiziqyapti. Mana kelishmoqchiman, o'zimdan ham so'rashyapti, qachon qo'yasizlar, Tomarisi qachon qo'yasizlar deyishyapti. Yana spektakllar bormi yangi deb qiziqishyapti. Sekin-sekin hammasi bo'ladi. Mana shu teatrga chaqirishganda, kino aktyorlari teatrga chaqirishganda men ishlamasam kerak deb o'ylaganman, chunki teatrda ishlash bu oson emas. Chunki butun kuningiz teatrda o'tib ketadi, repetitsiya bo'ladi ertalabdan. Keyin kechki payt spektakl bo'ladi. Chunki o'rganib qolganman-da. Bemalolroq bo'lib o'rganganman, lekin harakat qilib ko'rdim, qanday bir harakat qilib ko'ray dedim. Endi chiqib keta olmayapman. Chunki o'zimga ketkim kelmayapti endi. Bu ham qaysidir ma'noda mahorat darsi desak ham bo'ladi. Albatta, aktrisa va aktyor shu teatr sahnasida o'zini qanaqadir charxlayotgandek bo'lar ekan-da. Onangiz san'atdan boxabar insonlar. Onangiz san'at institutini tamomlaganlar, otangiz esa konservatoriyada dars beradilar, shundaymi? Dadamlar O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Shukur G'ofurov. Ular opera solisti, opera aytadilar.
va Alisher Navoiy teatrida ishlaydilar. Konservatoriyada ham hozir yoshlarga dars beradilar. Xonamlar san'at institutini bitirib, bola tarbiyasi bilan bo'lib shu bilan ishlamadilar ham. Bir intervyungizda onam 14 yoshligimda meni turli xil kino sinovlarga olib borar edilar deb aytgansiz. O'zingizga esa ushbu jarayon yoqar edimi? Albatta, mana hozir sinfdoshlarim ko'rib qolsam aytishadi, Jamila, baribir aytganingni qilding-a deyishadi. Men maktabdagi paytimdan aytardim. Hali shunaqa aktrisa bo'lib ketdik, hali biletlarim topa olmayman. Mana iltimos qilasizlar derdim. Hozir shu gaplarimni sinfdoshlarim menga eslatishadi. Ilk bor o'ynagan rolim bu Yusuf Roziqov Dilxiroj filmi bo'lgan. U paytda kasting bo'lardi. Kastingga borganimda rejissyor menga qarab, "Voy, siz ozgina bosh rolga to'la chiroyli qilasiz, ozgina ozish kerak" deganlar. Men aytganman, "Mayli, ozaman" desam, "Lekin biz kinomizni boshlaymiz yaqinda" deganlar. Men aytganman, "Iltimos, mana qanaqa rol bo'lsa ham, oling, kichkina rol bo'lsa ham, olayman, o'rganing" deganman. "Mayli, o'shatlarda yuraman, aktyorlarga, aktrisalarga qarab o'tiray" deganman. Esliman, bu gapimdan rejissyor juda ham hayratlanib qaraganlarda. Lekin menda o'sha payt yonvotdi-da ichimda, shu kinoda o'ynash, men uchun kinoda o'ynash bu bitta qotib olam edi-da. Yo, meni olishdi, shu bosh roldagi qahramon Sevinch Mo'minovani dugonasini roliga olishdi va biz Surxondaryoga, Boysunga ketdik. Meni rolim tugadi, kichkinagina rolim bor edi. Hozir gaplari ham esimda, uchta so'z. Bor yo'qolmishqi degan so'z bor edi. Shuni et bo'ldim. Va mana joyim tugadi. Men qaytishim kerak Toshkentga. Iltimos, mayli muqolsam, balki nimadir chiqib qolar, yugurib o'tib ketadigan chiqib qolar rolsam. Yo, 40 kun shu yerda turasanmi deydim. Men aytdim, "Turaman" dedim. 40 kun shu yerda ular bilan birga boshdan oxirgacha ular bilan birga yashadim. O'sha yerda haqiqatan ham yugurib o'tib ketadigan joy bor ekan. Nihoyat ular gapni bir joyga qo'ydilar. Demak, talabalik kezlaringizda kinofilmlarda suratga tushar edingiz. Nazarimda kursdoshlaringiz nafaqat sizning go'zal chehrangizdan, balki mahoratingizdan ham lol qolgan bo'lsalar ajab emas. Lekin bilasizmi, Hilol Nasimovning filmlarida ijro etgan rollaringiz nihoyatda ta'sirli chiqqan deb o'ylayman. Ayniqsa Aldangan ayol filmidagi poyezdda olingan sahna ko'rinishi hech qaysi bir insonni befarq qoldirmagan bo'lsa kerak. Qiziq, ushbu sahna ko'rinishi nechta dubldan so'ng rejissyorga ma'qul bo'lgan. Eshikni ochib o'zim otvaraman, hozir yonimga kelsin deyman. Bu to'g'ri, bitta sahnada olinish kerak va o'zim otvaradigan joyim bor. Menga Hilol Nasimov filolaga ketganlarki, "Iltimos, Jamila, sirimizni ochib qo'ymang." Odamlar so'rashadi, baribir qatkiga qilgansiz deb so'rashadi. Deganlar, lekin mayli, endi shuncha o'tib ketdi vaqt va hozir kinolarni qanaqa olinishini ham televizorlarda ko'rsatyotishibdi, hamma biladi. Hozir poyezd turgan edi. O'zimni tashaganimda pastda odamlar matras ko'tarib turgan edi. 2 marta bo'ldi bu sahna. Chunki birinchisida men o'zim qo'rqdim, chunki ancha pastli edi, baribir to'rchi men yo'mi deb o'yladim, chunki bunaqasiga orqamachasiga ko'rmasdan o'zim otaman. Lekin ikkinchi sahnada yo yaxshi chiqqan. O'zi Hilol Nasimovning filmlari sarguzashtlarga, ta'sirli voqealarga juda ham boy deb o'ylayman. Gumroqlar filmini oladigan bo'lsak, ushbu film nafaqat mamlakatimizda, balki xorijda ham tasvirga olingan. Bu jarayonda o'zingiz ham qatnashgansiz. Ayting-chi, tasvirga olish jarayonida nima ko'proq yodingizda qoldi? Har holda kinofilmda suratga tushish uchun har kuni xorijga chiqmaysiz-ku. To'g'ri, to'g'ri. Yodimda qoladigan narsa bu syomkaga shu Turkiyaga ketganmiz. O'zim bilan qizimni olganman. Meni onamlar ham, singlim bilan ular o'tdi edi ular ham. Dam olishayotgan edi. Shunaqa bo'lib qolganki, borib men ham ular bilan dam olishimga to'g'ri kelgan. Yana qiziqarli joyi, biz issiq paytda bormaganmiz, sal sovuqroq paytlar edi paytlar. Dengizda yugurib, samandar bilan yugurib, bir-birimizga suvla sepib cho'miladigan joyda. Birinchidan suv juda ham tuzli, sho'r ekan. Keyin juda ham sovuq paytida bizda yengil narsa kiymaydi.
Ma uzumut taşı varşım kereydi suge. Zamandar kutarı bab çıkış kereydi. Yanda hazırlaş, hazır kızıl kılıp uzumut taşı varşım kereydi. Hilalik ya uzadan turup, Cemile taşın uzizi dediler. Ma uzumut taşı vardım. Karasam kutarım yaptım hani zamandar. Hani zamandar kime geneken yanım ki? Ma su tigide turup ma. Su şor, hiç kim ki kutarım yaptı de kuttum barabar. Çünkü vertolyot kamerayla çıkıp gitken ki hazır, uşanda olşu atıdı. Ma uzun uşat uşadım de manimce bir minta artık turdum şu suda kikin samandar kelib kotardı bu narsa esimde qolib ketdi va Hilolikadan so'radim Hilolika nimaga unaqa qildinglar birinchidan su shor keyin sovuq dedim desam samandar yetib kelgani yo'q dedilar men tursam bo'lardi nimaga turmadingiz dedilar men aytdim fidoilik qildim dedim Salbiy rolni ijobiy rolga qaraganda ijro etish ikki karra qiyin ekanligini hammamiz yaxshi bilamiz. Lekin bilasizmi, ba'zi bir tomoshabinlar kinoni real hayotdek tasavvur qilib, salbiy rolni ijro etgan aktyorga hayotda ham boshqacha nazar bilan qaraydilar. Balki soddaliklari yoki o'ta ta'sirchanliklari tufaylimi? Siz ham shunday munosabat bilan to'qnashganmisiz hayotda? To'qnashganman, to'qnashib kelyapman. Hanuzgacha. Hanuzgacha mana hozir Instagram degan narsalar chiqqan-ku, hamma san'atkorlar rasmini qo'yadi, yangiliklarni qo'yamiz, filmlardan parchalar qo'yamiz. Yaxshi gaplar ko'p. San'atni tushungan odamlar, yigit-qizlarimizni aytishadi, siz o'sha salbiy rolni ham qoyilmaqom darajada o'ynaysiz, sizga ishonaman o'ynaganingizga. Deyishadi, mavlima bilan tushunadigan insonlar ekan deb o'ylayman. Lekin yana gaplar keladi, uni o'qimay hayron qolaman. Siz hayotda ham shunaqamisiz? Sizni nimaga chaqirishadi salbiy rolga? Sizga yaqinmi bu rol? Degan savollar kelib qoladi. Siz aytgandek yoki ular juda ham sodda insonlar deyman. Yoki bular bilmayman, san'ati tushunmaydimi deb hayron qolaman. Oxirgi filmlarimdan bu Baron xalqimizga yoqdi juda ham bu film. Haligacha shu filmni gapirishyapti, ikkinchisi olinadimi, yo'qmi deb haligacha so'rashadi. Odamlarni hali esdan chiqqani yo'q. Shu Barondagi film qahramonim Ro'zigul obrazi, aytsam ekan, boshda bu rolimni o'qib ko'rganimda hayron qolganman. Nimaga menga bunaqa rol berdilar Rustam aka deb. Lekin men doim ssenariy o'qiganda, meni onamlar doim yonimda o'tiradilar. Ular birinchi eshitishlari kerak. Ularga birinchi aytaman, "Aya, o'ynasam bo'ladimi shu rolda?" deb ulardan so'rayman. Ayam bu rolni eshitib, "Jamila dedilar, rahmat" degan Rustam akaga dedilar. Chunki bu rol bilasanmi, qanaqa zo'r dedilar, qanaqa mazza qilib o'ynaydigan aktrisa, qanaqa mazza qilib o'ynaydigan rol dedilar. O'ynaysan shu rolni dedilar. Men aytdim, "Xo'p" dedim va rolni bu rolni o'ynadim. Ro'zgul obrazini mana chiqardim. Va men pushaymon emasman. Hozir ko'pchilik mana savollar berishadi, "Nimaga bunaqa rolda o'ynaysiz? Nimaga salbiy rollarda o'ynaysiz? Ayniqsa oxirgi rolingiz bu o'zini jiyanini berib yuborish, sotib yuborish bu qanchalik qanaqa yomon ayolni o'ynadingiz? O'zini opasini urib ketadi mashinada." Endi men qarab turaman, ular berilib ko'rishganda kinoga ular ishonishgani. Bu mani bu yutug'im. Albatta, ishontirolganimiz bu mana shu aktyor, aktrisalar, rejissyorimizga mana ishontirolganimiz bu bizani yutug'imiz. Va shuni aytmoqchimanki, tomoshabinlarga nimatsam ekan. Men bunaqa rollarni o'ynab qachondir pushaymon qilmaganman va qilmayman. Chunki Ro'zigulga o'xshagan, adashgan ayol va qizlarimiz bo'lsa, shu filmimizni ko'rib, shu juda ham xunuk yo'ldan qaytsa, men xursand bo'laman. Opadir. Siz rollarni saralab-saralab tanlaysiz. Songa emas, sifatga ahamiyat beradigan aktrisalardan birisiz. Obrazlaringiz ba'zan juda emotsional. Ularga juda ham ko'p kuch, energiya sarf qilsangiz kerak deb o'ylayman. Energiya sarf qilingandan so'ng uni yana qoplash kerak. Kuch, g'ayrat, shijoatni qayerdan olasiz? San'atkor inson juda ham kuchli bo'lish kerak deb o'ylayman va emotsiyaga to'la inson bo'lish kerak deb o'ylayman. Kuchli rollarni o'ynagan aktrisalar shu rolda qolib ketishgan. Qizim bilan chalqayman uyimga borib, yoki yaxshi bir film ko'raman, komediya ko'raman, yoki do'konalarim bilan gaplashaman. Balki sayohat ham yordam berar. Sayohat-ku yaxshi narsa, lekin sayohatga doimo vaqtingiz bo'lavermaydi. Men sayohat qilishni juda ham yaxshi ko'raman.
yılda bir marta bo'lsam shu chetga nima desam ekan, havo almashtirib kelishni yaxshi ko'raman. Odam dengiz bo'ylab o'tsa, dengiz ustidan o'tsa, men shunaqa o'ylashim bo'yicha qanaqadir hamma narsalar oldingi eski narsalar yo'q bo'ladigandek, hamma narsa shu anaqa dengizda tushib qoladigandek shunaqa tuyuladi menga. Dubay shahrida bo'lganman, o'ta ham oilam bilan dam olganman, Turkiyada bo'lganman, Bakuda ham bo'lganman, Ozarbayjonda. Men hali sayohat qilish endi boshladim. Sayohat ham bir kitobdek. Uni tez-tez varaqlab chiqish mumkin yoki diqqat bilan o'qib chiqish mumkin. Siz qanday sayohsiz? Mana Bakuda bo'ldim. Malalov filmi olingan joylarda bo'ldim. O'sha uylar menga ko'rsatishdi. Mana berdim, mana bu film, mana bu kino olingan, mana berdim, mana bu kino olingan deb. Ularni eski o'sha paytdagidan qolgan kafelari bor ekan. Xuddi o'sha dasturxonlar, o'sha nima desam ekan, piyolalari, o'sha ikki etajli uylari bo'lgan ekan. Bir xil uyli. Balkonlari yaqin mana qo'lingizni bunday qilsangiz, balkonning ikkinchi etajiga qo'lingiz yetadi. Chet elga borib shunaqa joylarni aylanish kerak. Bilaman, ozarbayjonlik ayollar ham juda xushro'y bo'lishadi. Ular ham sizni xuddi o'zlarinikidek qabul qilishgan bo'lsa kerak. To'g'ri, aytganingizdek, juda ham Ozarbayjon millatidagi ayollar ayniqsa juda ham chiroyli biz ko'rganmiz, kinolarda, filmlarda ko'rganmiz, to'g'rimi? Lekin nimagadir bizlarni ayollachalik, istarali larni ko'rmadim. To'g'risini aytibman sizga. Yoki menga o'shanda uchramaganmi? Yo'limdan chiqmaganmi? Lekin rostdan aytibman. Aksincha biz aylanib yurdik. Ayollar ham ko'pchilik bizni tarafga ko'p qarashdi. Ularni tili shirin juda ham. Ular gapirganda og'ziga qarab turaverasiz-da, chunki chiroyli mana qo'shiqlari ham chiroyli-ku. Menga juda ham yoqdi. Yana borgan bo'lardim. O'zingizni Gollivudning qaysi aktrisasiga o'xshatasiz? O'xshatmayman, lekin juda ham yoqadi. Anjelina Joli. Kumiringiz bormi? Albatta bor. Leonardo DiCaprio. Oxirgi marta qachon va nimadan quvongansiz? Qizimni maktabga chiqqanidan juda ham xursand bo'ldim, birinchi sinfga chiqqanda. Eng katta orzuingiz? Bizning o'zbek filmimiz ham Oscar mukofotiga nomzodligiga qo'yilishi. Qaysi mamlakatga borishni orzu qilasiz? Fransiya. Va har xil hamma joylar Yevropani, har bitta joyini ko'rib kelish. Hayotdagi shioringiz? Hayotdagi shiorim doim olg'a intilish. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining mehmoni aktrisa Jamila G'ofurova. Siz serqira ijodkorsiz, hozirgi kunda xonandalikka ham qiziqyapsiz. Bu ham tug'ma qobiliyatmi yoki musiqadan xabaringiz bormi? Musiqadan ma'lumotim bor. Mani ovozimmi, shu mani o'zim dadamlar sizda ishlaydilar. Men vokalga borib turaman. Amakimlar ham san'atkorlar, ular mani mana maqomlardan ozgina o'rgatib turadilar. Lekin men bitta narsani hozir mana aytishim kerak. Unaqa juda ham kuchli ovozim yo'q. Lekin nimagadir ashulayotgim kelaveradi. Balkim bu baribir tortadimi, bilmayman. Yoki men yoshlikdan shu dadam ashullarni eshitib, shuni ichida katta bo'lganimgami, nimagadir ashula aytgim kelaveradi. Shu kinoda o'ynab yurgan paytim nimadir yetishmayotgandek bo'laveradi. Mana oxirgi ashulam duet bo'lgan. Bu Davron Ergashev bilan, Davron aka bilan duet etdik. Ko'pchilikka yoqibdi. Tashqi ko'rinishingizdan, o'zingizni tutishingizdan san'atkor ekanligingiz darhol ko'zga tashlanadi. Qiziq, xorijliklar esa buni darhol sezarmikin? Bu savolingiz qanaqadir umuman eshitmagan savollarimdan bittasi bo'ldi. Juda ham qiziqarli savol berdingiz. Haqiqatan shu savol berishsa, shunga javob beraman deb yurgan edim, ishonsangiz. Chet elda bo'lganman. Menga kelib, misol uchun arab ayollari kelib, "Sen chiroylisan" deyishgandi. Va meni otimni aytish, ularda Jamila bu go'zal ma'nosini bildirar ekan. Jamil deb murojaat qilsa. Va men ularga aytganmanki, "Mani ismim ham Jamila deganman. Sen degan san'atkormisan?" degan. Men hayron qolganman. Endi albatta ular meni filmlarimni ko'rishmagan.
Ben şunaqa deb o'ylayman. Mesela ki ben ovqatlanib o'tirgan bo'lsam, ular sen san'atkormisan, kimsan, raqqosami, aktrisami, qo'shiqchimisan deb savol berishgan. Bu savollar juda ham ko'p bo'lgan. O'shanda o'zimga o'zim aytganman. Baribir qanaqadir bilinarkan deb hayron qolganman. Hozirgi kunga qadar kinofilmlarda ijro etgan qanday obrazingizni xorijliklarga men aktrisaman deb g'ururlanib ko'rsatgan bo'lar edingiz? Qaysi filmlar? Bo'lmasa ayting, Gollivudga qanday kinofilmlaringizni yuborgan bo'lar edingiz? Agar shunaqa bo'lganda men juda ham bittasidan afsus qilgan bo'lardim. Shu milliy o'sha o'tgan kunlarga o'xshagan filmda suratga tushmaganimga yoki mana Chimildiqda har doim Chimildiqni ko'rsam, Shurano Shadiyeva o'ynagan aktrisamiz juda ham ajoyib aktrisa. O'zim doim ko'raman, deyman, aytaman, voy, yana shunaqa film olisharmikan deyman, dey. Milliyligimiz bor-da, o'tdi. Shunaqa filmga o'xshagan filmda o'ynaganimda men o'shanaqa filmimni jo'natgan bo'lardim. Milliy urf-odatlarimiz ichida borib shunaqa film jo'natgan bo'lardim. Lekin hozir faryodni yuborish mumkin, mana ko'ringlar deb, chunki u ham masalan akamizani o'zbeklarimizni, o'zbek insonlarimizni qanaqadir sodda, ochiq ko'ngilligi bu filmda bor. Bu filmni chet eldagi tomoshabinlar ko'rishsa, nimadir qoladi qalbida deb o'ylayman. Bir intervyuingizda men tarixiy personajlarni, mart va jasur ayollarning rollarini ijro etishni istayman deb aytgansiz. Bu va boshqa ko'plab ezgu niyatlaringiz yaqin kelajakda albatta amalga oshadi degan umiddamiz. Jamilaxon, samimiy suhbatingiz uchun tashakkur etib, suhbatda sayohat uchun minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat.